Yangi turdagi koronavirus bir oy ichida Xitoyning barcha hududlariga tarqalib ulgurdi. 30-yanvar holatiga ko'ra, virus Xitoydan tashqari 21 ta mamlakatda aniqlangan. Virus yuqtirib olganlar soni 8 mingga yaqinlashmoqda. O'lim holatlari hozircha faqat Xitoyda qayd etildi. Epidemiya 170 kishini hayotdan olib ketdi. Biz koronavirus va undan himoyalanish haqida eng muhim ma'lumotlarni keltirib o'tamiz. Koronavirus deganda asosan sut emizuvchi hayvonlar va qushlarda uchraydigan viruslar oilasi tushuniladi. Aslida hayvonlar inson uchun xavfli bo'lgan juda ko'p viruslarni tashib yuradi. Lekin xayriyatki, hayvondan insonga virus yuqishi kamdan-kam holatlarda kuzatiladi. Olimlar buni turlar o'rtasida to'siq borligi bilan izohlashadi. Hayvonlarda uchraydigan virusning odamga yuqishi noodatiy mutatsiya bilan bog'liq. Virus bir turdan boshqa turga o'tganida voqealar rivoji qanday kechishini oldindan bilib bo'lmaydi. Uxanda tarqalgan koronavirusning ham dastlabki manbasi turli hayvonlar sotiladigan bozor bo'lgani taxmin qilinyapti. Virus xuddi gripp kabi aksirganda, yo'talganda odamdan odamga yuqadi. Kasallikning yashirin davri 2-14 kun davom etishi mumkin. Keyingi bosqichda isitma, holsizlik, og'iz qurishi va nafas yetishmasligi kuzatiladi. Ayrimlarda kasallik rivojlanishi shu bosqichda to'xtab, sog'ayib boshlasa, boshqalarda o'pka va buyraklar ishdan chiqib, o'limgacha yetib borishi mumkin. Yuqorida aytilganidek, koronavirus hayvondan odamga kamdan-kam holatlarda yuqqani uchun hozirgacha davo choralari va vaksinalar o'ylab topilmagan. Hozircha unga qarshi kurashda eng samarali yo'l profilaktika, ya'ni kasallikning oldini olishdir. Buning uchun Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiya etgan choralar quyidagicha. Qo'lingizni sovunlab yoki spirtli aralashma bilan yuving. Yo'talganda yoki aksirganda og'zingiz va burningizni tibbiy niqob, salfetka, yengingiz yoki bukilgan tirsagingiz bilan to'sing. Shamollash yoki gripp alomatlari bor insonlar bilan himoyalanmagan aloqada bo'lishdan qoching. Isitma, yo'tal va nafas qisishi alomatlari paydo bo'lganida tibbiy yordam olish uchun murojaat qiling. Tirik mahsulotlar sotiladigan bozorda bo'lganingizda jonivorlar hamda ular tegishi mumkin bo'lgan vositalarga himoyalanmagan holda teginishdan ehtiyot bo'ling. Taomni, ayniqsa go'shtni yaxshilab pishiring. Qisqa qilib aytganda, shamollagan vaqtda o'ta muhim bo'lgan oddiy gigiyena qoidalari hozircha kasallikni yuqtirmaslikning eng ishonchli yo'li bo'lib qolmoqda. Yurtdoshlarimizga vaqtincha Xitoyga bormaslikni maslahat beramiz. Borish zarur bo'lgan hollarda esa yuqoridagi tavsiyalarga qat'iy amal qiling. Sifatli niqobdan foydalaning va niqobni kuniga bir necha marotaba almashtirib turishni unutmang. Shu o'rinda koronavirus haqida tarqalayotgan ba'zi mishmishlar asossiz ekanini qo'shimcha qilmoqchimiz. Masalan, yangi virus banan bilan birga kirib kelayotgani haqidagi ma'lumotlar noto'g'ri. Mevadan virus yuqishi holatlari kuzatilmagan. Qolaversa, AliExpress jo'natmalaridan ehtiyot bo'lish kerakligi ham ilmiy asosga ega emas. Olimlar virus butun tranzit davrida jo'natma yuzasida yoki ichida yashashi mumkin emasligini aytishmoqda.